Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Emma ba'd. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi teâlâ ve berekâtuh. Allah Teala'nın güzel isimlerinden El-İlah. La ilahe illallah. Allah'dan özge ilah yok. İlah bu ma'bud. Ma'bud unga ibadet kılınadigan zot. Yalnız Allah ki ibadet kılınadı çünkü o Rab hamma iş bunu kılada. Demek uluhiyetinin taleplerinden bittesi bu ibadet. Bende ilahke ibadet kıladı. Ötken dersimizde buradalar ibodatni nima ekanligi haqida suhbat qildik. Qisqacha takrorlash. Ibodat Allohga bo'yinsunish va unga muhabbatli bo'lish. Allohga bo'yinsunish va muhabbatli bo'lish. Bu qisqacha ta'rifi. Mufassal ta'rifi qalbiy muhabbatga aralashgan, asosi aniq ishonch ustiga qurilgan, abadiy saodatga olib boradigan ixtiyoriy bo'yinsunish. Endi ibodatni o'tgan darsimizda ikkiga bo'ldik. Shioriy ibodatlar hamda taomuliy ibodatlar. Shioriy ibodatlar bu islomning shiori bo'lgan amallar. Namoz, roza, zakot islom shiorlari. Endi taomuliy ibodatlar degani odamlar bilan qiladigan muomalamizdagi ibodatlar. Omonatdorlik, rostgo'ylik. Yana aytdik o'tgan darsimizda kişinin muomaladagi odoblari, muomaladagi ibodatida kamchilik bo'ladigan bo'lsa, taomuliy ibodatlarda nuqson bo'lsa, shioriy ibodatlar unga foyda bermay qolishi mumkin. Chunki inson chaqimchi bo'lsa, tuhmatchi bo'lsa, bo'xtonchi bo'lsa, zolim bo'lsa, yolg'onchi bo'lsa, odamlar bilan qilayotgan muomalalarda xato yo'l qo'yapti. Muomala ibodatlarda nuqson yo'l qo'yapti. Endi qiyomatga borganda odamlarni haqqini yegan, yolg'on gapirgan, g'ibat qilganmi? O'qigan namozidan, qilgan savoblaridan mana shu amallarni evaziga ololinadi. Shuning uchun aytyapmiz, muomaladagi odoblaringiz o'rnida bo'lmasa ekan birodar, shioriy qilayotgan ibodatlaringiz sizga foyda qilmay qolishi mumkin. Va unga hadislardan va Qur'on oyatlaridan dalillar keltirdik. Bugun ibodat degan narsaga taalluqli bo'lgan suhbatni qilamiz. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ dedi Allah Teala. Men cinni ham, insni ham menga ibodat qilishi uchun gina yaratdim. Bizni bu borliqda turishligimizning asosiy sababi, asosiy illati Allohga qulchilik qilishlik. Mana endi ibodat. Ibodat deganda ko'pchilik faqatgina mana shu namozni, ro'zani shioriy ibodatlarni tushunadi. Lekin ibodat bundan ko'ra birodarlar ma'nosi keng. Alloh taolaning manhaji, Alloh taolaning shariati biz aytayotgan ibodat degan narsa hayotimizni hamma jabhasiga kiradi. Er-xotinning to'shakdagi muomalasidan tortib katta mamlakatlar o'rtasida bo'ladigan siyosat masalasigacha kiradi. Ibodat degan narsani keng tushunishimiz kerak. Ibodatning birinchi turi haviya ibodati, ya'ni shaxsiyat ibodati. Sen kimsan? Har bittamizni birodarlar jamiyatda o'rnimiz bor. Sen boysan. Hamma qiladigan 5 mahal namoz, hamma qilish kerak bo'lgan farz amallarni qilib bo'lganingdan keyin yana alohida ibodating bor. Sen boysan. Seni birinchi ibodating mana shu molingni Alloh rozi bo'ladigan joyga infoq qilish. Hamma qiladigan namoz, roza ishlarni qilasan, bu so'zsiz, hamma bajaradi. Ama ondan tashqari qiladigan birinchi ibodating pulingni infoq qilishing. Qiyomat kunida sen boy sifatida moling ustida hisob kitob qilinasan. Endi sen shu pulingni boy bo'lsang, seni najotga olib boradigan o'rinlarga sarf qilishing mumkin yoki seni halokatga olib boradigan havoi nafsingni yo'lga sarf qilishing mumkin. Asarlarda keltiriladi, qiyomat kunida Alloh taolo bir bandasiga, bir boy bandasiga aytadi. Abdi atoytuka malan فَمَادَ صَنَعْتَ ف۪يهِ Bir boy bandanı Allah koyup durup huzuruna kıyamette soruyordu. Bende senge mal-ı davlat bergenman. Nima qilding mal-ı davlat üstüde? Bende aytadı.
bolalarım menden keyin kambag'al bo'lib qolmasin deb qo'rqib infoq qilmadim deydi. Alloh taolay aytadi: "Axir sen mening rozi ekanimni, büyük qudrat egasi ekanligimni bilmasmiding? Sen qo'rqqan narsani seni vafotingdan keyin bolalaringning ustiga tushirdim. Bolalarim kambag'al bo'lib qolmasin deb baxillik qilib infoq qilmadingmi? Aynan sen qo'rqqan narsani seni bolalaringning ustiga tushirdim." Birodar, siz topgan puliz bilan bolachaqangizni kelajagini ta'minlab qo'ya olmaysiz. Siz bolangizni dunyoviy hayotini zo'r qilib berishlik sizning qo'lingizda emas. Chunki bu rizq masalasi. Rizq masalasi Alloh bilan bandaning o'rtasidagi ish. Unga biro aralasha olmaydi. Ha, biz topib bolachaqamizni boy badolat qilib qo'yib ketishlikka harakat qilamiz. Lekin u Allohning ixtiyoridagi narsa. Payg'ambarimiz aytganlar, bolachaqangni birovga muhtoj bo'lib, kambag'al bo'lib qoldirib ketganingdan ko'ra boy badolat qilib qoldirganing yaxshi deganlar. Lekin qayoqdan bilasiz siz qoldirgan pul bilan ayni bola zo'r yashashini? Qancha boy badolat odamlar bor, o'tib ketgandan keyin bolachaqasi kambag'al bo'lib ketdi. Demak, u boylik otaning rizqi edi. Va qancha kambag'al odamlarda bolalari bor, ota-onasi o'tib ketgandan keyin bolachaqasi to'kin-sochin yashadi. Demak, kambag'allik otaning rizqi edi. Siz bolachaqangizni kelajagini ta'minlay olmaysiz. Siz iymonini, odobini, axloqini, ta'lim tarbiyasini ta'minlab qo'ying, g'am qilmang. Bu odam nima qildi? Bolachaqam kambag'al bo'lib qolmasin deb pulni qisib-qisib-qisib to'plab qoldirib ketdi, lekin Alloh kambag'al qilishni xohlovdi, bolachaqasini kambag'al qilib qo'ydi. O'tgan darslarimizda aytdik, dunyoga kelib eng katta pushaymon bilan chiqib ketadigan odam kim? U shunday odamki, diqqat qilinglar. Kambag'al bo'lib o'lish uchun boy yashagan odam. Kambag'al holida o'lish uchun boy badavlat bo'lib yashagan odam. Nima degani bu? Boy bo'lgan, lekin sarflamagan oxiratiga. Dunyodan chiqib ketganda kambag'al yashaganda oxiratga hech narsa o'tkazmasdan chiqib ketyapti, vaholanki boy bo'lgan. Kambag'al kambag'al bo'lib yashadi, kambag'al bo'lib o'ldi. Chunki o'tkazadigan hech narsasi yo'q edi-da. Kambag'al bo'lib yashadi, kambag'al bo'lib o'ldi. Ammo boychi o'layotganda xuddi kambag'alda qolyapti, oxiratga hech narsa o'tkazmagan, lekin boy yashagan. Endi tushunali bo'ldimi? Puldor akalar, oxiratlarga sarflanglar, chunki sizlar boysizlar, qiyomatda shu narsa so'radi sizlardan. Eng pushaymoni katta bo'lgan odam kambag'al bo'lib o'lish uchun boy holda yashagan odam. Alloh taolo boshqa bandasidan so'raydi: "Ey bandam, senga mol-u dunyo berdim. Nima qilding?" Banda aytadi: "Parvardigor, sen eng rahimli zot ekanligingni, eng yaxshi saqlovchi ekanligingga ishonganim sababli sen bergan dunyoni har bitta faqir miskinga infoq qildim" deydi. Alloh taolo aytadi: "Men sendan keyin farzandlaringni saqlovchiman." Wa kana abuhuma soliha. Musa va Xizr alayhissalom ikkita yetimni devorini urib qo'yishdi. Keyin nimaga urdik? Shu devorning egasini topib, qilgan xizmatimizni haqqini olsak bo'lmaydimi deganida mana tushuntirdi. Keyin mana nimaga teshdi, bolani nimaga o'ldirdi? Bu devor ikkita yetim bolani devori edi. Devorning ostida xazina bor edi. Endi bu bolalar hozir devor yiqilib-yiqilib ochilib qolsa xazinasini himoya qilisha olmaydi yosh bola. Endi to balog'at yetib shu xazinani himoya qiladigan holat kelgunga qadar devorni urib qo'yishlikka Alloh buyurdi dedi. Nima sabab? Chunki ota-onasi yaxshi odamlar edi dedi. Wa kana abuhuma soliha. Shuning uchun solih bo'lib yashaylik birodarlar. Dunyoni ko'p qoldira olmaganingizga g'am qilmang. Siz solih bo'lib yashang, Alloh aytayapti, men o'zim saqlayman seni bolalaringni deyapti. Atrofingizda qaranglar-da, dunyo matohini juda katta topgan odamlar bor. O'tib ketgandan keyin bolachaqalar qashshoqlikda o'tdi kuni. Qaranglar topasizlar. Nima uchun desa, ota-onasi solih emas edi. Va yana shu odamlar bor, halol yashagan, Allohni tanib to'g'ri yashagan, bir tin qoldira olmagan, qashshoq yashagan, kambag'al yashagan, faqir yashagan, lekin otasini o'tib ketgandan keyin bolachaqaning hayoti zo'r bo'lib ketdi. Tushunarlimi? Demak, biz shaxsiyat ibodat haqida, haviyat ibodat haqida gapiryapmiz. Boy odamning birinchi navbatdagi ibodati infoq ekan. Endi yana bitta kishi bor. Ulkan mansab egasi.
özünü mansabı bilen, kalemini üçü bilen, hakkını hak, batılını batıl kılalıydı. Mazlumda hakkını haberi alıydı. Zalimini cezalıydı. Adaletini yayılışıya sebep buladı. Şimdi bu adamın birinci ibadetini mi buladı? Münkerde tosişlik, marufge büyürüşlik, hakkını kayın kılıçlik, zalimlerde cezasını verip, mazlumlarda hakkını öndürüp verişlik. Çünkü insanını cemiyette tutken mavkıyı kançalar balant bulsa, mas'uliyeti ham shunga yarasha bo'ladi. Samolyotda havoga ko'tarilib borar ekansiz, siz ko'radigan maydon kengayib boradi. Qancha balandga ko'tarilsa, shuncha keng maydon ko'riladimi? Demek siz xuddi samolyotda ko'tarilayotgan odam singari mansabdor bo'lsangiz, qanchalar baland mansabda o'tirgan bo'lsangiz, mas'uliyat shunchalik katta bo'ladi. Muallim, maktabdagi muallim 30 ta bola bor sinfida. Shu 30 ta boladan qiyomatda hisob-kitobga tutiladi. Endi şu maktabda direktörçi, şu maktabda okuyduğun 2000 tab olan üstten hesap kitap kıladı, mas'ul boladı. Endi talim vazirçi, minister abrazavaniya, şu memlekettegi hamma okuyucular hakkında kıyamet gönderme boladı, mas'ul boladı. Biz haviyyat ibadeti, şahsiyet ibadeti hakkında yapar yapız. Çünkü Umar'ın Hattab raziyallahu anhu, halife bugündeki aytar idi, meni sıradan aşça cayım yok. Fakat bitti farkım, yelkemde mas'uliyatım katta derdi. O mansabda orkasından kuyuyakkenler, mansabda yerleştik için şeptideki su kuyuyakkenler, mansabda yerleştik için obarı uzatıyakkenler, kanaka mas'uliyat yelkesine yükleyenkenliğine düşünüşken de bu mansabdan ottan kaçken de kaçışar edin. O halen ki o şu mansabda yetsem yetmesem yazılırken rızkı var, şunu iyiydi. Biz imanımız kamil de, kariler de hammasi aylanib kelib turib, mana shu ikkita narsaga taqalyapti. Nima edi bu? O'lchov tushuncha noto'g'ri. Mansabga yetishsam baxtli bo'laman deb o'ylayapti. Baxtli bo'lishing pul bilan, mansab bilan bo'lmaydi. Hayot haqidagi tasavvuring o'lchov tushunchaning to'g'riligi bilan bo'ladi. Katta mansabda, katta kursida o'tirgan odam qiyomatda undan nimalar so'rashligini o'ylasa, agar rosmona do'pisini mariga qo'yib o'ylaydigan bo'lsa qo'rqib ketish kerak titrab. Chunki Allohning huzurida qilgan har bitta ishi, qo'ygan har bitta bir imzosi, qabul qilgan har bitta qarori haqida javobgar bo'ladi. Shuning uchun Umar ibn Xattob roziyallohu anhu aytardi, agar derdi, o'zi Madinada turibdi bu kishi, Iroq yo'lida bir tuya qoqilib tushsa, yo'lni qiyshiqligidan, yo'lni chuqurligidan, yo'lni tekizmasligidan qiyomat Alloh taolo bu narsa haqida mendan so'raydi derdi. Nechta tuyanga qaray, hamma tuyanga haqida o'laraman, menga ham qiyin demaganda, chunki bular kimligini bilgan, qaysi maqomda turganini bilgan. Xalifa-i Roshidlarning 5-inchisi hisoblangan Umar ibn Abdul Aziz yig'lab o'tirar edi. Shunda oldiga Fatima bint Abdul Malik kirib, sababini so'radi. Nima yig'layapsiz? Meni xoli qo'y. Nima yig'layapsiz? Xullas qistab turdi, oxiri javob berdi. Aytdi ki, senga voy bo'lsin ey Fatima. Albatta menga bu ummatning ishi yuklatildi. Men och qolgan faqir haqida o'ylandim. Zoyi bo'lgan kasal, kiyimsiz qolgan faqir, qalbi siniq yetim haqida, nochor qolgan mazlum haqida, musofir asir haqida, qariyalar va beva qolgan ayollar haqida, farzandi ko'p faqir haqida, shunga o'xshagan insonlar haqida o'ylandim. Bularning barisi haqida Alloh taolo mendan so'rash haqida fikr qildim. Ularning ustida mening husumatchim Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlari bo'ladi. Bas, mening hujjatim zaif bo'lib qolishidan qo'rqdim, shuning uchun yig'ladim dedi. Bular yetkazdagi mas'uliyatni his qilgan. Demak, birodarlar, bir inson quvvat egasi bo'lsa, mansab egasi bo'lsa, bu insonning birinchi o'rinda turadigan ibodati haqni qoyim qilishi, botinni inkor qilishi, mazlumlarning haqqini olib berishlik bo'ladi. Boy misan, o'zingni ibodating bor. Mansabdor quvvatli misan, o'zingni ibodating bor. Ulamolarning birinchi ibodati haqni bayon qilish, odamlarga dinni ta'lim berish. Hasan Basri rahimahullohdan so'rashdi. Mana shunday maqom martabaga qanday erishdingiz? Odamlarda qo'lidagi dunyosidan behojat bo'ldim, lekin odamlar meni ilmga muhtoj bo'lishdi. Mana shu narsa bilan shu maqomga yetdim deydi. Demek olim odam, dinni odamlarga ta'lim berayotgan ilmli odam odamlarni qo'liga qaramasligi kerak.
Adamlar onu ilmiga muhtoj bo'lishligi kerak. Agar mana shu formula teskari bo'lib qoladigan bo'lsa, ulamolar haqni yetkaza olmaydi, odamlar buzilib ketadi. İlim ahlilari odamlarni qo'liga qarab muomala qilsa, puldorga qulluq qilib, kambag'alga kibr qilib, odamlar olimlarning ilmiga muhtoj bo'lmaydigan bo'lsa, payg'ambarimiz aytganlardek, yerni ustidan ko'ra yerni tagi yaxshi bo'ladi odamlarga. Alladina yuballighuna risalatillah va yakhshawnahu va la yakhshawna ahadan illalloh. Ular Allohning amri farmonlarini bandalarga yetkazadigan, Allohdan qo'rqadigan va Allohdan o'zga birovdan qo'rqmaydigan zotlardir. Agar Allohning diniga da'vat qilayotgan odam Allohdan boshqasidan qo'rqsa, odamlarni qo'lidan tama qilsa, bu odam haqni ayta olmaydigan bo'lib qoladi. Shu bilan da'vati tamom bo'ladi. Ulamolarning birinchi navbatdagi ibodati nima ekan? Haqni bayon qilish, odamlarga tushuntirish. Boyni o'zining ibodati bor, mansabdorning ibodati bor, quvvat egasining ibodati bor, olimni birinchi navbatda turgan ibodati bor, endi ayolni ham birinchi o'rinda turadigan ibodati bor. Ha, ayol ham ana shu shariatda aytilgan farzlarni bajaradi. Ana shulardan keyingi birinchi turadigan ibodati bu o'zining erini va farzandlarini rioyasini qilish. Ayol kishini birinchi o'rindagi qiladigan ibodati farzlardan keyingi ibodati. Erini xizmatini qilish, bolalarni xizmatini qilish. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "I'lami ayyatuhal mar'atu va alimi man dunaki minan nisa anna husna taba'ulil mar'ati zawjaha ya'dilul jihada fi sabilillah." Ey ayol, dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, o'zing bilib ol va orqangdagi ayollarga bildirib qo'yginki, ayolning o'z eri bilan go'zal muomalada bo'lishi Allohning yo'lidagi jihod bilan tengdir. Ayol o'zini erini, farzandlarini xizmatini zo'r qilar ekan, shu bilan band bo'lar ekan, Allohning yo'lida jihod qilayotgan odam bilan barobar bo'ladi ajri. Inson boymi, olimmi, ayolmi, mansabdormi, o'ziga xos ibodati bor. Bu haviyya ibodati deyiladi. Shaxsiyat ibodati bo'ladi. Ibodatning ikkinchi turi bor. Bu sharoit ibodati deyiladi. Ma'lum bir vaqtda, ma'lum bir sharoitda qilinadigan ibodat. Masalan, ota kasal bo'lib turibdi. Farzand uchun birinchi o'ringa chiqadigan ibodat otasini oldida turib xizmatini qilish. Tushunarlimi? Bolam, qarib qoldik. Biz oldimizda o'tirgin, tirishliging o'tyapsa, Rossiyaga ketishlik bu ibodat bo'lmaydi. Otangiz qattiq kasal bo'lib yotibdi, yonida bitta odam turish kerak. Masjidga azon aytdi. Azon aytdi namozga. Masjidga chiqishlik sunnat bo'lsa, otangizning xizmatini qilishlik hozir farz bo'lib turibdi, vojib ham emas, farz bo'lib turibdi. Ibodatning ikkinchi turi sharoit ibodati. Uyingizga mehmon kelganda birinchi o'rindagi ibodat qaysi bo'ladi? Ana shu mehmonni izzat ikrom qilishingiz. O'g'lingiz jamiyadagi oxirgi bitiruv imtihoniga keldi. Sizning ishingiz shu bolaga sharoit qilib berishlik. Molga o'z qarab turing, qo'yga o'z qarab turing, agarot o'z shof turing. Chunki hozir bu bola imtihonga tayyorlanishi kerak. Shunga sharoit qilib berishligi sizning birinchi ibodatingiz bo'ladi. O'zlik ibodati, sharoit ibodati, uchinchisi vaqt ibodati bor. Alloh taoloning bandalarini ibodatga buyurgan, tunda qilinadigan ibodatlar bor, kunduzi qilsangiz qabul bo'lmaydi. Kunduzi qilinadigan ibodatlar bor, ularni qilsangiz tunda qabul qilmaydi. Ozarbayjonda valisi odam jo'natdi xalifa Umar ibn Xattobni oldiga. Kechasi tunda kirib keldi. Xalifaning eshigini tunda qoqishni xohlamasdan masjidga borib turamanda borsa bir odam o'tirib yig'layapti. Aytayaptiki, Parvardigor, tavbamni qabul qildingmi? Nafsimni tabriklayman. Yoki qaytarib yubordingmi? Nafsimga ta'ziya bildiraman. Hali qorong'ida tanimasdan elchi kelib turib, kimsiz dedi? Umarman dedi. Ya Amirul Mu'minin, sizmisiz? Uxlamaysizmi kechqurun dedi. Xalifa aytadi, agar tunni uyqu bilan o'tkizsam, o'zimni, nafsimni Robbim huzurida yo'qotib qo'yaman. Agar kunduz uxlasam, rayyatimni yo'qotib qo'yaman dedi. Tushunyapsizmi? Kunduzi qilinadigan ibodat ishlar bor, kechasi qilinadigan ishlar bor. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bir yosh yigitni mana shu nafil ibodatlarga ko'p berilganini ko'rdilarda, "Man yut'imuk?" Tirishlik qilmaydi, faqat ibodat bilan ovora. Tirishligi nima bo'lyapti? Qorningni kim boqadi dedi, akam dedi. Akasi tijorat ham qiladi, besh vaqt namozini ham o'qiydi, ibodatini qiladi, pul topadi. Ukasini boqadi.
Üke fakat ibadet bilen. Şunda peygamberimiz ettiler. Ahuke abad minke. Aken senden göre ibadetli rağa kendet. Burada yaş, lik paytizde ilim örgenesiz, hunar örgenesiz, cemiyetke payda getiresiz, işleyesiz ibadet kılıp. Endi yoshlikda hamma narsani chekiga surib qo'yib, faqat ibodat qilayotgan bo'lsangiz, sizni qilayotgan ishingiz to'g'ri emas. Rasululloh tinmay ibodatga berilgan yoshni hech narsa qilmasdan ibodat qilayotgan yoshdan ko'ra, tirishligini qilib turib namoz o'qiyotgan, ibodat qilayotgan akasini bu sendan ko'ra ibodatliroq ekan deyapdi. Ma'qulmi? Shaxsiyat ibodati bor, sharoit ibodati bor, vaqt ibodati bor. Birodar, ba'zida bitta ibodat butun bir asrning ibodati bo'lib qolishi mumkin. Butun boshli bitta asrning ibodati bitta ibodat bo'lib qolishi mumkin. Masalan, dushman taraf musulmon ummatni faqir qilishlikka harakat qilayotgan bo'lsa, birinchi o'ringa nima chiqadi? Iqtisodni ko'tarish kerak. Birinchi o'rindagi ibodat iqtisodni ko'tarishlik kerak. Mamlakatda oziq-ovqat zaxirasini ko'paytirishlik kerak. Dehqonchilikka, ishlab chiqarishga kuch berish kerak. Tabiiy boylarga bo'lgan ehtimomni kuchaytirish kerak. Davlatni boyitishlik birinchi o'ringa chiqadi. Agar narigi dushman taraf musulmonlarni adashtirishlikka zo'r berayotgan bo'lsa, din ta'limotlarini odamlarga qattiq o'rgatishlikka ta'limot berish kerak. Ta'limga urg'u berish kerak. Kitob yozish kerak. Shubhalarni ketkizishlik uchun ulamolar odamlarga dars o'tish kerak. Hozir ayni shunaqa davrda o'ylayman men. Birodarlar, ta'lim bilan o'samiz. Ta'limga e'tibor beramiz, maktablarni yo'laymiz, o'qituvchilarni oilaga yordam beramiz, jamiyatda muallimlar, eng hurmatli odamlar maqomga chiqqandan keyin ummat sifatida o'samiz. Agar narigi taraf bizni axloqiy buzilishimizni istayotgan bo'lsa, masjidlar, madrasalar, islomiy markazlarga qattiq e'tibor berishimiz kerak. Tariximizni o'rganish uchun katta kuch sarflashimiz kerak. Ota bobolarimizni kim bo'lganligini bolalarimizga tanishimiz kerak. Shunda ular ibratni kimdan olishi kerakligini tushunadi. Shunda ular uchun kumir kim ekanligini tushunadi. Ana shu g'arbdan, sharqdan kelayotgan falsafalarda ta'siriga tushib qolishidan ehtiyot bo'ladi. Shunda saqlab qolamiz bolalarimizni. Ibodat, shaxsiyat ibodati, sharoit ibodati va vaqt ibodati. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.